Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Parvardigorga cheksiz shukrlarimiz bo'lsin ki, mana jonajon diyorimizning eng ko'hna shaharlaridan allomalar, buyuk avliyolar yurti bo'lgan Buxoro sharifda Mir Arab oliy madrasasidan siz azizlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotda turibmiz. Alloh subhanahu va taologa cheksiz shukrlar bo'lsin ki, O'zbekiston musulmonlari dini idorasi tasarrufidagi barcha imom xatiblar bugun muhtaram yurtboshimizni tashabbuslari bilan tashkil etilgan mana shu muqaddas dargohda to'planib, jamlanib, ilmiy malakaviy ishlarini yangitdan yangi bosqichlarda bir-birlaridan fikr almalish va 3 kunlik o'quv seminarlari tashkillangan. Bu ham bo'lsa bugun dinimizda bo'layotgan barcha sohalar qatoridagi islohotlarning ilk ko'rinishlaridan eng go'zal ko'rinishlardan bittasi. Chunki ta'lim sohasi imom domlalarimizni, xalqimizni ma'rifati bilan, din diyonati bilan shug'ullanayotgan diniy xodim sohiblarini albatta o'zlarini ham ustilarida ishlashlik uchun mana shunday sharoitlarni yaratilishligi bu juda ham katta biz uchun tuhfa, in'om bo'ldiki, Parvardigorga shukrlar bo'lsin. Bugun mana alhamdulillah yurtimizda barcha viloyatlardan kelgan imom xatiblarimiz mana shu madrasa oliy madrasada tayyorlangan sharoitlardan unumli foydalanib bugun zamonaviy texnologiyalardan tortib to mana shu bizlargacha kelgan buyuk allomalarimizning asarlari ayniqsa jaholatga qarshi ma'rifat yo'nalishi bo'yicha mana shunday ijtimoiy ko'makka muhtoj bo'lgan kishilar bilan ishlash ularga o'zlarini sof aqidani o'rgatib ularni adashgan yo'ldan to'g'ri yo'lga qaytarishdek musharraf bo'ladigan ulug' ishlarni ustida turibdilar. Alloh subhanahu va taolo mana shu imom domlalarimizni bugungi mana shu anjumanlarni, o'quv seminarlarga barakot bersinki, mana shunday buyuk zotlarning huzurlarida to'g'ridan-to'g'ri bu yerga kelib, ham ma'naviy, ham jismoniy mana shunday go'zal bir ruhiy tarbiyalarni olishlari bu juda katta yutuq albatta. Mana shunday tahlikali murakkab zamonda imom domlalarimizni albatta mana shu jonajon yurtimizda istiqomat qilayotgan barcha fuqarolarga muqaddas dinimizni sof holatda yetkazishlari uchun mana shunday ko'nikmalar albatta malaka ishlari lozim. Demak azizlar, bugun biz har sohada ham bo'layotgan islohotlarga qarab shukrimiz ziyoda bo'lmoqli kerak. Shukrning ahamiyati nimada? Shukr qilish degani bu Alloh subhanahu va taoloning bergan ne'matlarini, yutuqlarini tan olib, o'sha shukrni amaliyotda bajarishlik. Tilida masalan alhamdulillah deyishdan tashqari amaliyotda masalan mana shu diniy sohadan kelib chiqib biz bugun bizga yaratilgan shuncha go'zal sharoitlarni shukrini ado qilishligimiz ham o'zimizni ustimizda ishlab albatta fuqarolarimizni har birlariga sof islom dini ta'limotini yetkazsak bu ham shukrni eng go'zal ko'rinishlaridan bittasi. Jonajon yurtimizdagi islohotlarga ko'z tegmasin. Alloh taolo barchalarimizga mana shunday xayrli ishlarni bardavom bo'lishini nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.